Demak, xotin-qizlar oila mustahkamligini ta'minlovchi asosiy vazifani bajaradi hayotimizda. Ularni, ya'ni yosh qizlarimizni oilaga, katta hayotga tayyorlash maqsadida turli xil tadbirlar o'tkazilyapti. Urganch tuman axborot kutubxona markazida bo'lib o'tgan tadbirdan lavha tayyorlaganmiz. Lavhamiz ayni mana shu mavzuda bo'ladi. Demak, birga tomosha qilamiz, marhamat. Urganch tuman hokimligi oila va xotin-qizlar bo'limi Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi bilan hamkorlikda tuman axborot kutubxona markazida tashkil qilingan uchrashuvda ayni kunlarda mazkur markazda amaliyot o'tayotgan talaba qizlar, xususan Urganch Davlat Universiteti filologiya fakultetining faol va iqtidorli talabalari ishtirok etishdi. Tadbir do'stona muloqotlar, iqtidorli qizlarning ijod namunalaridan iborat chiqishlari, sahna ko'rinishlariga boy bo'ldi. Bugungi kunda tuman axborot kutubxona markazi 101310 ta kitob fondiga ega. Shundan 93254 tasi badiiy adabiyotlar bo'lib, amaliyot o'tayotgan talaba qizlarning ilmiy faoliyati uchun asosiy manba vazifasini o'tamoqda. Kitob fondini muntazam boyitib borish, zamonaviy imkoniyatlarni yaratilishiga e'tibor qaratish, adabiyotlarning elektron nusxalarda taqdim etilishi va hokazo sharoitlar natijasida kundan kunga Ziyo markazi foydalanuvchilari soni ortib bormoqda. 6000 dan ortiq yoshlar, 10000 dan ortiq turli yoshdagi fuqarolarga sifatli xizmat ko'rsatilishiga e'tibor qaratilgan. Bugün biz filologiya fakultetidagi tengdoshlarim bilan ushbu kutubxonada amaliyot jarayonlarimizni o'tab bormoqdamiz. Va aynan bu yerda biz o'zimizning tanlagan ilmiy mavzuimiz bo'yicha shu yerdagi kitoblardan, manbalardan foydalangan holda ilmiy mavzuimiz bo'yicha maqolalar yozib, ilmiy ishlarimizni davom qildirmoqdamiz. Va bu yerda bizga kutubxonada o'z ilmiy ishimizni manbalarini topish va ishlash bo'yicha turli xil shart-sharoitlar yaratib berilmoqda va keyin kelgusida esa aynan o'zimiz ma'qul topgan ilmiy mavzuimiz bo'yicha xalqaro nashrlarda o'z maqolamizni chop ettirishni rejalashtirib kelmoqdamiz. Bundan tashqari kitobxonamizda eski nashrga oid asarlar ham bo'lib, bu biz uchun juda qimmatli manbalardan biri hisoblanadi. Sababi biz aynan o'z ilmiy mavzuimiz bo'yicha foydalanayotgan manbalarni akademiyasi bilan hozirgi zamonaviysini taqqoslab, qiyosiy tahlilga tortib o'rganyapmiz bu jarayonda. Shaxsan o'zimning ilmiy mavzumdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, Iqbol Mirzo she'rlarining o'rganilishining ahamiyati mavzusida ilmiy maqolamni yozayapman va aynan bu yerda Iqbol Mirzoning turli xil to'plamlari, uning vatan manzaralari, milliy ohanglarga bag'ishlangan to'plamlaridan o'zim tanlab olib, aynan shularni turli xil tarafdan qiyosiy tahlilga tortib o'rganib bormoqdaman. Xuddi men kabi boshqa tengdoshlarim ham aynan o'zbek adabiyoti namunalariga oid bo'lgan maqolalarni yozishyapti va bizning maqsadimiz bitta, xalqaro nashrlarda eng mukammal maqolalarimizni chop etish. Kitob nafaqat bilim olish, balki dunyoqarashni kengaytirish, tafakkurni boyitishda ham muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, yoshlarda ijodkorlik ruhini uyg'otish, san'at va adabiyotga bo'lgan qiziqishini orttirishda ham muhim rol o'ynaydi. Ijodiy uchrashuvda ishtirokchi qizlar nafaqat erkin mavzuda o'z iqtidorlarini namoyon qilishdi. Bundan tashqari, turli janrdagi adabiyotlarni o'qib olgan xulosalarini o'zaro o'rtoqlashdilar. Tadbir yakunida faol ishtirok etgan talaba qizlarga esdalik sovg'alari va kitoblar taqdim etildi.